assalomu alaykum kanalimizga xush kelibsiz o'zbekistonda xizmat ko'rsatgan so'z ustasi qiziqchi shukrullo isroilov ijtimoiy tarmoqda tarqagan videosi ortidan muxlislaridan uzr so'radi xabaringiz bor kuni kecha ijtimoiy tarmoqlarda zo'r tv telekanalining jonli efirida qo'llari bilan uyatsiz harakatlarni bajargan va bu harakatlari ijtimoiy tarmoqlarda keng muhokamalarga sabab bo'ldi shu videodan keyin shukrullo isroilov bu tasodifan bo'lganini va operator bilan biroz janjallashib qolganligini aytadi assalomu alaykum hurmatli azizlar kuni kecha ijtimoiy tarmoqda bir nojo'ya bizni harakatimiz ketib qoldi sababiki bu zo'r tv kanalida ertabdan salom ko'rsatuv bor jonli efir bu jonli efir paytida orada reklama bo'ladi reklam paytda bo'sh o'tirgan paytimiz bo'ladi shu paytda man ozgina bir operator bilan sal gap talashib qoldikda lekin reklama tugagandan keyin bizga ogohlantirishadi efirga o'tyapmiz deyishadi shu paytda gapirgan payt man anglamay qoldim ya'ni eshitmay qoldim va operatorga osha o qilgan paytim o'sha joyim efirda ketib qoldi va kimdir buni endi o'sha narsani yozib ijtimoiy tarmoq tarqatilib oldi shuning uchun man uzr so'ragan holatda bunaqa narsa endi nima deydi jonli efirda bo'lmaydi lekin shu narsa nima deydi bo'lib qoldi haligi efirga ketib qoldi shu narsa lekin reklam paytida qilingan narsaedi lekin efir deyishi bilan man shuni eshitmay qoldim anglamay qoldim va shu narsa efirga ketib qoldi va ijtimoiy tarmoq tarqaldi to'g'ri qabul qilishdan so'rayman noto'g'ri tushunmanglar biz endi man shaxsan o'zim o pauza paytida reklama paytida operator bilan ozgina bir hiqqa gaptalashib uh, qolgan paytimiz va uh, hazil huzar orasida shu narsa ketib qoldi shuning uchun uzr so'ragan holatda to'g'ri tushunasizlar degan umiddamiz uh, faqat bizni xalqimiz uh, ayniqsa muxlislarimiz noto'g'ri tushunmanglar